Mashinani kelib urdimi? Ay, ana qarang, aka, ko'zga qarab yurmaysizmi? Тем более oilangiz bilan ekansiz. Ming bor uzr, aka. Ko'zim ketib qolib, to'xtashga ulgurolmay qoldim. He, menga qarang. Gap ko'paytirmang, aka. Nima qilasiz? Qilib berasizmi yo qilib bermaysizmi? Aka, Turgan mashinani kelib urganingizni tan olmaysizmi? Kameralar ham yo'q ekan. Yo nima? ГАИ chaqiramiz ham. Aybimni tan olaman. Faqat hozir qilib beradigan sharoitda emasman. Bitta tanish ustam bor. O'sha yoqqa boringlar, qarzga bo'lsa ham birinchi siznikini bitirtirib beraman. Siz ustangiz ko'nglimdek qiladimi, qilmaydimi, bilmayman. O'zimni tanish ustam bor, o'shanga olib boramiz, mashinani bitiradi, nech pul desa berib yuborasiz. Shunaqa bo'lsa давай, bo'lmasa hozir ГАИ chaqiraman. Nima deysiz? Gapiring tez tez. Aka, ГАИ chaqirmang. Boramiz. Boramizmi? Aytgan joyingizga boramiz. Bo'ldi. Qarang, bo'lmasa ayolingiz bilan bolangizni uyga tashlangda, nomeringizni bering. Yozib. Lokatsiya tashlayman, o'sha lokatsiyaga o'tasiz. Ayting. 77lik. 77lik. Qarang, lokatsiya tashlab qo'ydim, bo'lmasa o'sha yerda ko'rishamiz, o'sha yerda o'tib turaman. Xo'p bo'ladi, aka. O'tasiz? O'taman, o'taman, aka. Ha. Nima bo'ldi, adasi? Sho'rimiz quridi, onasi. Sho'rimiz quridi.